Yurar armonda. Kimlar o'zin dunyoning ustuniday tutadi. Bu kibrli kimsalarni bir kuni yer yutadi. Kimlar buyuk Allohdan farzand tilab o'tadi. Kimlar yetimxonaga mangu tashlab ketadi. Kim o'g'ri, zo'ravon, bechorani talaydi. O'shalar jahannamning tuprog'ini yalaydi. Kimlar umid qiladi Allohdan mazruyodan, bir dunyo gunoh bilan o'tib ketar dunyodan. Kim turmushdan ajragan, o'xshamagan hayoti yetti osmonga yetar. Yolg'izlikning faryodi. Kimdir erta saharda o'qir ibodat, namoz. Insonga eng yarashgani aslida shu joy namoz. 100 yil azob bo'lsa ham ko'p nol